Assalomu alaykum hammaga. Bugun 2026-yil 5-fevral, Halol chorva savdosi kanali o'z faoliyatini boshladi. Sirdaryo viloyati Boyovut tumani Ko'nchi bozoridan Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha mollar, qo'ylar sizlarga обзор qilib beramiz. Assalomu alaykum. Mana kirib kelyapmiz bozorga. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videolarimizga bitta bitta like bo'lib, bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana buzoqchalarimiz, onajilarimiz, ovozchalar, onachalarimiz zo'r ekan. Qanchadan bo'lyapti bular? Qanchadan qilib beryapsiz? Savdo. Savdo qancha bo'lyapti? 16 qirq ikki. 16 ikkovi. Ha, yaxshi. Barakasini bersin savdolaring. Bermadingizmi 16 ga? Qanchadan deyapsiz o'zingiz? Qanchadan deyapsiz o'zingiz? 8 dan 16 deyapsiz. Qancha qildi? Qancha beraman dedi. 8 16 qildi deb. Ha, qildi. Siz qanchaga bermoqchisiz deyapti. Endi 10 kami bor deb turibman. 10 dan ha 20 ga. Xudo barakasini bersin. Assalomu alaykum. Qanchadan deyapsiz aka mollarni? Bu buzoqchalarni. Qancha? 8,5 dan deyapsiz. Ha, yaxshi. Qanchadan qilishdi? 76 dan ko'tarak. 76 dan ko'taraga. 8,5 dan. Ha, yaxshi. Nomerlaringizni bersangiz qo'yib qo'yamiz YouTube kanaliga. Nomerni aytaman. Halol chorva savdosi kanali boshladik. 93lik 477 477 51 90. 51 91. Xudo xohlasa mana 85 dan deyishyapti ekan, o'tadigan joylari bor. Telefon qilib savdo qilaverasizlar bemalol. Kelishtirib beramiz. 8 dan kelishtirib berishadi ekan ko'taraga. 1 2 3 4 5 6. Mana 7 ta ekan, bemalol telefon qilaverasizlar xudo xohlasa. Buzoqchalarimiz cho'tki mana. Yaxshilab mana hammasi zo'r mana, cho'tki. Ko'raverasizlar. Savdolaringga baraka bersin, aloqaga chiqaveradi xudo xohlasa. Charchamanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qancha deyapsiz buni juda? Aka? Assalomu alaykum. Ha? Yo'q, qancha niyat qilgansiz-ku? 26 kam bor. Nechinchi bolasi? Birinchisi? Ha, Iloj bo'lsa 15 millionga ber deyapti. 15 ga ber deyapti. Ha, tezroq. Biz kanalimizga qo'yib beramiz, xohlasangiz nomerlaringizni aytishingiz mumkin. Murojaat qilishadi. Ha, murojaat qilish. Assalomu alaykum. Yo'q. Assalomu alaykum. Nomeringizni xohlasangiz qo'yib beramiz. Qirg'ach. Qaysi kanalga chiqadi? Halol chorva savdosi kanaliga. A? YouTube'da, YouTube kanal. Xohlasalaring qo'yib beramiz nomerlaringni. Ha, mayli, savdolaring barakasini bersin. 26 kam bor deyapman. 26 kam bor, ha, barakasini bersin. Sokim aka. Nechi pul deyapsiz bu? 25 kam bor. 25 kam bor. Nechinchi bolasi akajon? 3 bolasi. O'najimi, novvoschami? Novvoscha. Ha, yaxshi. Xolasi nomeringizni qo'yib beramiz. Halol chorva savdosi kanalidan murojaat qilishadi. Shart emas, ha? Mayli, savdoyingiz barakasini bersin akajon. Charchamang. Ha. Assalomu alaykum aka. Qancha deyapsiz aka? 20 kam bor. 20 kam bor. Nechinchi bolasi akajon? Uchinchisi. Ha, necha oylik bolasi? 2 oy. 2 oylik. Nomerlaringizni qo'yib beramiz xohlasangiz. Halol chorva savdosi kanalidan anaqa qilyapmiz, murojaat qilishadi. Nomeringizni aytsangiz qo'yib beramiz aka, murojaat qilishadi. Ayting. 95lik. 95lik. 954 954 98 18. 98 18. Xudo xohlasa 20 deyishyapti ekan, kelishtirib berishar ekan. Necha litr? 4 litr berar ekan. Urg'ach. 4 ga javob, ha? 4 litrga javob. Necha pul qilishdi o'zi? 17 qildi. Ha. Savdoyingizni barakasini bersin. 17. Injilmang aka. Injilmang. Bolasi ham erkak. Bolasi novvoscha ekan. Bolasi novvoscha ekan. Necha litr sut beradi? 5-6 litr. 5-6 litr. Aka, Husan bo'lib bering bo'ldi. Husan bo'lib bering bo'ldi. Rahmat, shuncha qilsa bor. Alo. Aka, yomon so'ramadim shu mol. Bugun 6-kun mana bola novvoz, birinchi bola. Yuvosh keladi, baraka topasan. Kelishinglar, yaxshi savdo bo'lyapti. Berang shuni. Berang yurak. Va yurib yurib so'rab beradi. Yurdim mana. Mana yurdim bo'ldi, baraka deng. Aka, rozimisiz? Rozimisiz bo'ldi aka. Bor. Aka, yurishni qo'ying endi, yurishni men aytdim. Bor. Bo'ldi, baraka deng. Aka. Bola Sigirimiz ham juda chiroyli ekan. Aybi yo'q. Aybi yo'q ekan, yaxshi zo'r. Bu ham birinchi tug'ish bo'lyapti. Rahmat. Birinchi tug'ishi ekan. Bering, rozimisiz? Xohlasangiz nomerlaringizni qo'yib beramiz aka. Xohlasangiz nomerlaringizni qo'yib beramiz. YouTube kanalimiz bor. Halol chorva savdosi kanali aka. Murojaat qilishadi. 95lik. 95lik. 3 4 3 4 55 89. 55 89. Qancha 26 deyapsizlarmi? 25 kami bor. 25 kami bor deb. Men senga yomon 25 kami bor. Murojaat qilaverasizlar, Bolaga kelishadi. qarab, ana bola erkak birinchi bola. Bo'ldi, Husan bobo deng bo'ldi. Ya. Bo'ldi, desang barakani aka unday qilmang Ya, deyapti. bor. Yurasan. Yurmayman aka, yuradigan bor. Yurmasang Meniki ikkita mol turibdi. aka. Rahmat. Assalomu alaykum aka. Qancha qilishdi aka? 23. Qancha deyapsiz? 27. 27. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bola. Necha litr sut beradi akajon? 6 ta 7. 6 6. Xohlasangiz Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Nomeringizni qo'yib beramiz, murojaat qilishadi. Ayting nomeringizni akajon. 99. 99 140 140 77 95. 77 95. Xudo xohlasa 77 95. 77 95 murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa kelishtirib qilib berishadi. Bolalarimiz chiroyli ekan, sigirimiz. Bunisi o'nachimi, novvosmi? Novvos. Necha oylik bu? Bir oylik. 1 oylik. Ay, yaxshi. Ajoyib sigirimiz chiroyli. Murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa. Ha. Novvoscha mana. Ha. Xohlasa murojaat qilaverasizlar. Kelishtiradigan joylari bor ekan. 27 deyapti ekan, kelishtiradigan joylari bor. Xudo xohlasa. Telefon nomerlarini qo'yib qo'ydik. Murojaat qilaverasizlar. Bo'ldi, berib yoqtirib ber. Rozimisiz? Aka, qarang. Bo'ldi baraka berasan dedim, yo'q dedingiz. 45 million so'm dedim, yo'q. Yur, qo'sh beraman dedingiz 45 ga. Qani gapirgan gap? Mana 22 million 500 ming so'm bunisi, manasi 23 million so'm. Ikkalasigami? Ikkalasi bir joyda 45 million 500 ming. 45 million 500. Bering aka, bo'lmasa soting. 45 millionga yur beraman dedim. Nechinchi bolasi akajon? Uzr. Ikkinchi bolasi. Bunisi-chi? Bu ham ikkimi? Necha litrdan sut berishadi? Endi hozir qishni mavsumida 12 taga olavering. 12 taga. Bunisi Ikkalasi 12 litr. 10-inchi, ha? Ha, 6 litr. 10-inchi. Ha, yaxshi. Xohlasangiz Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Nomerlaringizni qo'yib beramiz. Murojaat qilishadi. Shart bo'lsa. Sotamiz, sotamiz. Sog' bo'ling. Charchamang. Nomeringizni ham qo'yib qo'yaylik. Keyingi mollar yo, Trend bo'lib yulduz. Nomeringizni bersangiz qo'yib qo'yamiz agar xohlasangiz. Bering nomer. Aytavering. Nomeringizni qo'yib qo'yamiz xohlasangiz kanalimizga, YouTube kanalimiz bor. 93lik 376 45 03. Yaxshi, savdolarning barakasini bersin. Nechi pul deyapsiz o'zi? 25 so'radingiz, kam bor. Xudo xohlasa kelishtirib qilib berishadi. Kelishsalar ham bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar. Xudo xohlasa ha, kelishdi. Bo'ldi. Xudo xohlasa Sirdaryo viloyati Boyovut tumani Ko'nchi bozoridamiz, xudo xohlasa. Murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Sigirimiz qancha bo'lyapti ekan, akajon? 32 deyapsiz, a? Bu bolasi? Po'kischa. Ha, yaxshi. Necha oylik bu? 6 oyda qoldi. Necha pul deyapsiz? 30. Kami bor. Kami bor. Ha. Man Chorva savdosi kanalidanmiz. Halol chorva savdosi kanali. Xohlasangiz nomeringizni qo'yib beramiz, murojaat qilishadi, gaplashaverasiz. Nomer shart emas, a? Joningiz sog' bo'lsin. Savdoyingiz barakasini bersin. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Sigirimiz qancha bo'lyapti ekan? Qancha deyapsiz? Qancha qilishdi? 32 qilyapti. Nechinchi bolasi? Uchinchi. Necha litr sut beradi? Bolasi g'unajinchami? G'unajinchami bolasi? Oxiri qancha qilib berasiz? Yo'q, niyatingiz bor-ku o'zi. Qancha? Qancha qilib berasiz oxiri? Mana Halol chorva savdosi kanalidanmiz. Nomeringizni qo'ysak murojaat qilishadi. Xohlasangiz agar. 35 bo'lsa sotasiz. Oxirgi narx shu. Nomeringizni qo'yaylik, xohlasangiz. Shart emas, a? Savdoyingiz barakasini bersin, akajon. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Savdongizga baraka bersin. Bolasi bormi bularda? Bo'g'oz. Bo'g'oz, a? Qanchadan qilyapsiz? Qanchadan deyapsiz? 30dan deyapman. 30 dan deyapsiz. Qancha qilishdi? 28, 26 qilyapman. Qancha bo'lsa berasiz oxiri? Yo, oxiri man Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Murojaat qilishadi. Nomeringizni qo'yib beramiz xohlasangiz. Oxiri qancha bo'lsa berasiz? Keyin nomeringizni qo'yamiz. 30dan o'tib beramiz. 30 dan o'tib berasiz. Nomeringizni qo'yamiz. Ayting nomeringizni. 97lik. 224 224 91 04. 91 04. Murojaat qilaverasizlar mana. Bo'g'oz sigirlarimiz ajoyib holatda. Murojaat qilaveradi. Kelishtirib 30 deyishyapti ekan, 30 dan kelishtirib o'tadigan joylari bor ekan. Murojaat qilaverasizlar. Sirdaryo viloyati Boyovut tumani Ko'nchi bozoridamiz, xudo xohlasa. Savdolaringga baraka bersin. Charchamayapsizmi? Bu tuqqanmi? Tuqmaganmi? Bo'g'oz, a? Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. 8 oylik. Necha pul qilishdi? 21 million. 20 million. Qancha bo'lsa bermoqchisiz? Qancha Hozir yursa beramiz. Qancha deyapsiz o'zi? 25 kam bor deb. Halol chorva savdo kanalimiz bor. Xohlasangiz nomerlaringizni qo'yib beramiz. Murojaat qilishadi. Mayli, mayli qo'yaver. Ayting nomeringizni. 93lik 93lik 841 841 77 76. 77 76. Bu ikkalasi sizniki, a? Yo'q, bu yoqdiki. Bu yoqdiki. Murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa kelishtirib qilib beradi. O'najimiz chiroyli holatda. Gaplashaverasiz. Aka, savdoyingiz barakasini bersin, murojaat qilishadi xudo xohlasa aka. O'najinlarimiz qanchadan ekan? Qancha qilishdi aka? Aka hali savdo qilishmadi. Savdo qilishmadi. Yo'q, bu yerda savdo qilmadi desang savdo qilmaydi ekan. Ha, Yolg'on gapirib buncha qildi deb tursang keyin bir narsa deydi ekan. Bizni Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Xohlasangiz nomeringizni qo'yib beramiz. Ayting nomeringizni. 99lik 99lik 916 916 94 95 aka. 94 95. Qanchadan qilib berasiz? Bo'ladigan narxi. Bilay degani aka bozorda endi uncha muncha Yo, siz magazin niyatingiz bor-ku. Men ikkalasini 18 dan so'radim. Men buni 17 so'radim. Kami bor hammasini aka. Ha, 18 dan so'rashibdi, 17 so'rashibdi. Kami bor ekan, murojaat Shunday. qilaverasizlar bemalol. Bo'g'ozdagi 7 oylik, 7 oylik oshiroq aka, uchalovi ham. Uchalovi ham bo'g'ozi 7 oylik, 7 oylikdan oshiroq ekan. Xudo Hammasi xohlasa. birinchi tug'imga aka. Ha, birinchi tug'imga ekan, xudo xohlasa. Sog' bo'ling akajon. Salomat. Murojaat qilishadi, xudo xohlasa gaplashaverasiz akajon. Charchamang. Sog' bo'ling. Charchamang. Sigirimizni qancha deyapsiz akajon? 25 deyapsiz, a? Qancha qilishdi? Endi keldi. Endi keldingiz. Bizni Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Xohlasangiz nomerlaringizni qo'yib beramiz. 91lik 91lik 103 75 02. Qancha oxiri niyatingiz? Bo'lish. o'tib beramiz. 25 dan o'tib berasiz, xudo xohlasa. Bolachasi yo'q a buni? Yo'q. Qisir. Ha, savdoyingizni barakasini bersin akajon. Xo'p, sog' bo'ling. Novvosmi bular? Novvoschalar. Qanchadan qilishdi? 25 million 700 ming. Uchalasini. Ikkovini 25 million 700 ming. O'z qilishdi. Ha, qancha deyapsizlar? Bu отдельно. Yo'q, qancha deyapsiz misol o'zingiznikini? Endi 14 deyapman, kam bor. 14 kam bor. Siznikichi qanchadan deyapsiz? Bizda Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Nomerlarni qo'yib beramiz xudo xohlasa. Bo'ladigan qilib aytsalar. Ayting siz. Sotilib ketadi, sotilib ketadi. Balkimda bilib bo'lmaydiki. Ko'ring balkim. To'g'ri kelsa. Savdolarning barakasini bersin. Charchamanglar. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Savdongizga baraka bersin. Qancha qilishdi aka? Sigirlarimiz qancha qilishdi aka? 12,5, 13 qilyapti. 13 qilyapti. Qanchadan deyapsiz? Nima? Ha. 30 kam bor deb. 30 kam, 15 dan da, ha? Bizda Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Xohlasangiz nomerlaringizni qo'yib beramiz. Chiroyli qilib qo'yana qiladigan bo'lsa murojaat qilishadi, aka. Rahmat. Shart emasmi nomer? Savdongizni barakasini bersin aka. Salomatligingiz yaxshimi? Halingiz yaxshimi? Qancha qilishdi akajon? Qaysi biri? Umuman so'rashmadim umuman. 12 million 300 so'rayapti. 12 million 300. Siz qancha deyapsiz? Qo'shadi, 12. Qo'shadi. O'zi niyatingiz borku, ancha bo'lsa beradi. 13 deb beradi. 12 million 300 mingdan qilishibdi. Ozgina qo'shsa 28. Ikkita qora. Ikkita qora 28 ekan. Xudo xohlasa buni ozgina 28 niyati. Ha, niyati. Ha. Xohlasangiz Halol chorva savdo kanalimiz bor. Nomerlaringizni qo'yib beramiz, murojaat qilishadi. Shart emas, ha. Savdongiz barakasini bersin akajon. 12 million 300 so'rashibdi. Kichkinasi. Ha, so'rashibdi. Akalar charchamayapsizlarmi? Salomatliklar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Qancha qilishdi aka bu? 22 dan qilishdi. 22 qilib ketdimi? Ikkitanimi? 11 dan. 11 dan. O'zi niyatingiz qanaqa? Bormi? Bizda Halol chorva savdosi kanalimiz bor. Xohlasangiz nomerlaringizni qo'yib beramiz. Murojaat qilishsa savdolashaverasiz. Ayting nomeringizni. 93lik 220 47 71 mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana uchalasi bir joyda 38 million kami bor, ha? O'tib beradi, yaxshi o'tib berasiz. Xudo xohlasa murojaat qilishaveradi. Mana. Xohlovchilar bor uchun bor ekan yana mana. Yaxshilab oling mana. Yaxshi holatda. Necha oylik bularingiz? Ha. Joningiz sog' bo'lsin. Savdolaringiz barakasini bersin. Qancha deyapsiz buni? Uchalasini 20 million so'rayapman. 60 Uchalasini bir million. joydan olgan odamga, ha. Uchalasini bir joydan olgan odamga nuqtasi ham mendan, arqani ham mendan, cheki ham mendan. Bo'yi, Bo'yi 120 dan. yoshi Plus 1,5 yosh. Munos vash yosh aka, bir yashar emas mana. erta bo'ladi. Bir yoshga to'lmagan hali. Ha. Shu eski aka bular. Mana qarang. Qayerda mol aka bu? Toshkent Soldatskiyni moli, o'zim shu yerda turaman. Toshkent Soldatskiyni moli. Yeb icharlari zo'r aka. Buzov hali, buzov. Telefon raqamingizni ayting. Telefon nomeri 99lik 99 924 924 54 54. 54 54. 60 million kami bor ha. Cheki ham, arqani ham, nuqtasi ham bizdan. Ha. Молодец. Barakasini bersin. Bittasi ham, Ajoyib. ikkitasi ham, uchtasi ham. Nechta mol? Yana bormi molingiz? U bet hammasi bizdan aka. Ular qanday narxlari? Ularda ukam bilan gaplashasiz, san oq kurtka turibdi. Ha. Ha, zo'rini qilib beradi aka. Mayli, barakasini bersin aka, Baxtli telefon bo'ling. qiladi, xudo xohlasa. Kimdan ekan bu? Katta mol aka. Zoti qanaqa bo'lsa? Assalomu alaykum. Kim sizdami aka bu? Qancha deyapsiz? 30 dan so'rayapman aka. 30 dan so'rayapsiz. Qancha qildi bozor? 55 million qilyapmiz. 55 million bo'lsa, shunda 27 da endi, 27 da. Yosh nechida bular? 2 yosh. Qayerda moli? Bo'yi ham 1.50 bor va 1.50 bor. Молодец. Bu ham sizdanmi? Halol chorva savdosi. Halol chorva savdo. Aha. Telefon raqamingizni ayting. Qayerdiki aka? Gulsin shahri. 99lik. 99lik 085 44 085 44 10. Murojaat qilaverasizlar. Bular kimdan ekan aka? Egasi yo'q. Oq kurtka deydi. Sizdanmi? Ismingiz nima edi aka sizni? 24 Husniddin aka. Husniddin ismingiz. Husniddin aka. Barakasini bersin. Chorvayiz. Egasi bor. Qancha bo'ldi? O'zi bilib o'zi bo'lyapti ekan aka. Taroziga boramiz. 397, 300. 393. Sotildimi aka bu? Katta aka. Sotildimi aka? Ha, endi. Hozir Dilshod akaniki mol. 393 kilo chiqdi. Bu vес qanchadan olyapti? Bunisiga qarab oladi, menimcha vesiga qarab oladi buni. Go'shiga qarab. Shep oldingizmi buni? Qancha bo'ldi? 21,5. Yaxshi, barakasini bersin, ketdik. Havo isib ketdi, qor bo'lganda sal tirasalang bo'ladi. Qaysi yo'lda bo'lyapti? Qancha bo'ldi? 21,5, 22. 22 yolg'on, 21 naq. 21,5 narx bo'lyapti. Ehtiyot bo'lasizlar. Qizil 21 bo'lyapti edi. Mayli endi. Bor deb beraman de, yo'q deb beraman. Qaysi savdo bo'lyapti aka? Oqmi? Qancha bo'ldi? Yo'lim oq bo'lsin dedi. Qancha bo'ldi? 26 million. 26 million. Молодец, yaxshi. Qarang, tarixni muhrlang. Qancha deyapsiz o'zingiz? Ha? O'zingiz qancha deyapsiz? 27 ber ol dedim, nima deyman endi. O'zi kelib qolibsiz, o'zi beraversiz nima? Yaxshi bo'libdi narxi. 26 million top toza O'rtalaringga baraka qiling. Mana shu bola yaxshi tushsin aka, mana shu bola tushsin, yaxshi tushsin. Ha, mana shu akani olib qo'y. Ismingiz nima edi aka? Ismingiz nima edi? Tolib qo'yardik. Kim? Tolib, Tolib aka. Tolib akani yaxshi ko'rsatib qo'ying. Tolib Tolib Alloh desa bo'ladi. Ko'rish qo'yishdi. Internetda chiqib ketsa bo'ladi. Ha, 26 novarni. Mana bolani chiroyli qilib yuborgin bir. Eng kattaligi mana shu. Qancha deyapsiz? Zo'r qiladi, ha? Qancha deyapsiz? 30. 30 million kam bor deyapti, 26 Qaysini? million qilyapti. Bolanimi? Nari qora. O bolani 25 qilyapti. 26 qilyapti. Obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Biz ham yangi boshladik. Mana shu bola, shapkali bolani oling. Mana shu bola boqman. Yo, shapkali bola. Nechta mol bor endi aka uyda? Ha? Shep, Meni molim bor. nechta molingiz bor yana uyda? Uydami? Klient jo'natib sizga. Reklama qilib berib ketamiz. Sotasizmi Kerak bo'lsa- deyapti qolganini. Kerak bo'lsa Nomer qo'ying murojaat deyapti. qilaverasizlar. Borib, uylaringga qo'ying. borib, o'sha molxonalaringda borib, obzor qilib, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Ozamiz ko'rib turamiz, chiqman unda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. A'zo bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Qo'yilgan ha nomerlar? Ha, Qo'yamiz. qo'ydi, qo'ydi. Xudo xohlasa. Qilaverasizlar. Charchamanglar aka. Uylaringga borib qilib beramiz obzorni. Qancha deyapsiz aka bular? Qancha deyapsiz aka? Qancha qildi bozor? 36,5 qilyapti aka. Ikkalasi. 36 bo'lsa 18 dan ha. 18 250 dan bo'lyapti. Yaxshi, barakasini bersin aka, savdoyingiz. Bor, sen Mahmud. Ya Mahmud borasan. 42 million deyapman aka. Ikkalasini 42 million deyapsiz. Qancha qildi bozor? Ha. Beylar boring ajrating, Abdulaziz tushyapti. Xohlasangiz nomeringizni qo'yib beramiz. So'raman aka. Ha, yana sotasiz keyin. Oh, mana molni qarang. Obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa yangi boshlar kelamiz. Tez kelamiz. Uyda mollarni sotmoqchi bo'lsalaring, Mol savdo qilyapti, boring. Erta, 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 erta. Aka qancha qilyapsiz? Aka 18 qilyapti. 18 qilyapsizmi? Qancha deyapsiz o'zingiz? Ehtiyot bo'ylar, ey, ehtiyot bo'ylar. Qancha deyapsiz? 22 kam bor aka. 22 kam bor. Barakasini bersin, chiroyli o'tib kerak. Necha yoshda bu? Yoshini bilmadim aka. Ha, olganmisiz o'zingiz? Ha. Sodangizga baraka bersin. Qancha qildi navoz, rais? Ha? Nomerini qo'yib so'raman. Endi mana shu yerdan. Qana Aka hormang. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Bu bolasimi bu? Qornida ham bolasi bormi bular uni? Qorni katta qancha deyapsiz? 45 million. Qancha qildi bozor? Bozor 32,5. 32,5. Nechta sut beryapsiz? 15 ta. 15 ta. Nechta tuqqan? 2,5 qildim. Nechta tuqqan? 15. 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Bolasi navozmi? Yo'q, bolasi. 10-chi bolasi. Qayerda mol dedingiz? Frunzani mol, kolxoz Frunzani. Nomer aytamiz? Ayting. 95lik 95lik 873 85 873 85 85. 85 85. Ismlaringiz? Sherzod. Sherzod aka ismlari. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Instagramda YouTube'da aka. YouTube'da Halol chorva savdosi kanalida. Aka, savdoyingiz bersin. Xo'p, sog' bo'linglar. Bolachasi erkak. Bolasi erkak. Udar. 10 tadan oshiq yirtadi. 10 ta suti bor. Yirtadi oshiq. Ikkinchi bolasi Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Bolasi ayiqcha. Ayiqcha. 31 bo'lyapti bular. 31 million qilyapti. O'zi qancha deyapsiz? 35 kami bor. 35 kami bor. Lekin siz baribir bola sirg'achini olmaysiz. Bola sirg'achini olmaysiz. Yo'q. Lekin 27 dan qilyapti, 10 tadan suti bor lekin. Bolasini g'ashib 27 dan qilyaptimi bular? Ha. 10 tadan suti bor. Ha, garant. Nechtadan tuqqan bular? Bunisi 3, narigi 2. Bunisi 3 ta tuqqan, narigisi 2 ta tuqqan, ha? Ha. Mana uni boshlab yubordik, xudo xolasa. Ha. Zo'r bo'ladi. Halol ko'payadi. Mana xullas, obuna bo'lib qo'yasiz. Bo'ldi, nima degan? Halol chorva savdosi degan. Halol chorva savdosi. Kimdan ekan? Bu kimdan ekan? Yo'q, bizdan emas. To'g'ri bizdan. Xolos olib beramiz. Assalomu alaykum. Kimni oti ekan bu? 22 million qilyapti. 22 million qilyapti. Necha yoshda? Assalomu alaykum. 7 yashar. 7 yashar, ha? Qayerda oti bu? Lelinniki, ha? Mana egasi mana sariq kiyimda. Qancha qilyapti o'zi buni? 22 qilyapti. 20 qancha deyapti o'zi? 25. Berasizlarmi? Yo'q. Ha, siz savdo qilyapsizmi? Yo'q, buni qilyapman, bermayapman sariq. Qattiq odam ekan unda. Yaxshi qilibsiz lekin barakasini bersin. Assalomu alaykum. Qancha deyapsizlar ekan ot? Aziz yaxshimisiz? Ko'ring. Charchamayapsizlar? 20 dan so'rayapmiz, kam bor, 16,5 dan qildi. 16,5 dan qildi. Necha yosh bularingiz? Bular endi bo'g'oz biyalarda. Bo'g'oz. Necha oylik bo'ldi? Ha? Necha oylik bo'ldi? Oyligi mana martda tug'adigan bo'g'oz. Narisi aprel mayga boradi. Xo'roz martda tug'adi, nargis mayga boradi. Ha. Blogerimiz. Savdoyingiz bersin. Mayli, salomat. Telefon nomeringizni bersangiz, qo'yib qo'yamiz agar. Yo'q, sotilib ketdi. Qiziqqanlar bo'lsa sizga telefon qiladi. 97 lik 97lik 277 277 63 08. 63 08. Ismingiz? G'ulom. G'ulom aka. Ismlari G'ulom aka. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bo'g'oz ekan ikkalasi ham. Ovqat so'raymiz endi. Shep, assalomu alaykum. Qolmang, charchamayapsizmi? Nima deyapsiz endi buni xudo xohlasa? 15 qilyapti bozor. 15 qilyapti. O'zingiz qancha deyapsiz? 18 deyapti. Yoshi nechida? Yoshi endi birinchi bolaga tug'adi. Ochganmi? Ha, bo'g'oz. Necha oylik? Aprelga. Aprelga tug'adi. Nomer qo'yamizmi? Telefon nomeringizni? Farqi yo'q. Ayting nomeringizni. 9lik. 9 99. Ha. Aha. 475 475 84 04. 84 04 ismlari. G'ulom. G'ulom aka. Bu naryoqda ham sizni otingiz emasmi? Yo'q, G'ulom aka ekan ismlari. Ha, u yoq. Bo'g'oz ekan, aprel tug'ar ekan. 15 qilyapti dedingiz, 16, 15. Savdoyingizni bersin. Charchamang. Yosh to'ylarni ko'rsatamiz. Yosh to'ylarni. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu tog'a? Sizdanmi? Yo'q. Egalari yo'q. Egalari yo'qmi? Egasi bordan so'rang. Ha. Hormang aka. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Ehtiyot bo'lasiz. Takrorlayapti. Qancha deyapsiz bular? 10 dan so'rayapmiz. 10 million so'mdan so'rayapsiz. Qancha qilyapti bozor? Bozor farqi 8. Qaysi biri 8 bo'ladi? Ha, 8 dan so'rayapti. Bir joyda bo'lsa qanchadan bera olasiz? 9,5 bo'lsa bera olasiz. Telefon nomeri qo'yamizmi yo'qmi? Qo'ymaymiz. Mayli, savdoyingizni bersinlar, charchamang. Aka, qancha deyapsiz buni? To'ychoqda. 10 kam. 10 kam bor deyapsiz. Qancha dedi bozor? Bozor 82. 8 million 200 ming so'm qilyapti. Qayerda otishadi? Begobod. Begovatda. Begovatdan kelyapsiz. Telefon nomer qo'yamizmi? Ayting. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Charchamadingiz. Charchamadingizmi aka? Nomer qo'yamizmi, yo'qmi deyapmiz-da. Qo'yaversin. Telefon qiladi agar qiziqqanlar bo'lsa. Ha, sotsangiz soting, sotmasangiz telefonlashadi. Shunda sotib yubormaysiz bu. Falon yerda bor. Qo'ying siz. Bering nomerni, bering, men nomer o'shda. Sizga hozir qilmaydi, aytavering. Ertaga qiladi. Ertandan boshlab xudo xohlasa. Beravering, menga telefon Yozing. qilasiz. Ayting. 93 93lik 166 166 76 68. 76 68. Ismingiz? Bozorboy. Bozorboy aka. Qiziqqanlar bo'lsa savdo qilaveradi, chiqadi sizga. Charchamanglar, savdoyingizni bersin. O, mana qo'zilar. Yangi chiqib boshlabdi bular. Qancha deyapsiz ekan bular? 3dan so'rayapsiz? 3 million so'mdan, a? Urg'ochimi, erkakmi bu? Aralash. Bir tekisi 3 million so'mdan. A? Urg'ochi erkak farqi. Qayerda qo'yiladi? Bayot. Nomer qo'yamizmi, yo'qmi? Qiziqqanlar bo'lsa telefon qiladi. Shart emas. Ya nima qilgan? Yaxshida nabur. Mayli, barakasini bersin. Savdoyingizni bersin. A? Tanlang, tanlang, hozir beramiz. 7 ta erkak, 5 ta urg'ochi. 7 ta erkak, 5 ta urg'och. Qanchadan deyapsiz? Kelishamizda nechta olasiz? Biz qo'yib beramiz, xudo xohlasa YouTube'ga chiqarib beramiz. Ha. Mana chiqadi. 3,5 dan kami bor. 3,5 dan kami bor. Qayerda qo'ylar? Bu Surxondaryodan keladi. Surxondaryodan kelyapti. Qanchadan deyapsiz o'zingiz? 3,5 dan kelishamiz. 3,5 dan kelishadi. Hali savdo bo'lgani yo'q. Yo'q. 5 ta urg'ochisi bor aka, 7 ta erkakchasi. Olaman deganlarga nomerini beramiz. Yana bor. Telefon nomeringizni bering Ha, bizga. beraman telefonni. Ayting. 99lik 99lik 851 851 75 00 75 01 00 00 75 00 oxiri. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, ajoyib qo'zilar ekan. Yo'q, mana qo'zi Zo'r. sotamiz. Bundan kattalari ham bor. Bundan kattalari ham bor. Ha. Surxondaryoga murojaat qilish kerak, to'g'rimi? Ko'rdamiz. Dastavkasi qanday bo'ladi? Dastavka bepul. Dastavka bepul. Ha, olib borib beraman. Qayerga desa, Bu o'zim mana Xovosda turaman. Xovosda turasiz. Buyog'i Samarqand, Vodiy, Bu yerda. Qoraqalpoq Ha. ketaveradi. Bo'ldi, Ya, shunday. kelsa 3,5 dan deyapti ekan. 3,5 dan. Erkagi ham bor ekan, urg'ochisi ham bor ekan. Aka, qancha deyapsiz bularni? Qanchadan? 4 million so'mdan kam bor. Qaysi erkak? Erkagini qancha deyapsiz? Kam bor deyapti, 6,5 beryapti ikkoviga bozor aka. Ikkoviga 6,5 beryapti. Qayerda qo'y? Chuqursoydiki. Ha. Chiqadi, yaxshi. Necha oylik qo'zilar bular? O'tgan yilgida qo'ylar aka. Qanchadan qilyapti ular? 13 million qildi to'rttalasini bozor. Noyabr tug'ilgan, oktyabr. Yo'q, yozgimi? Ha, yozgi, ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nomer qo'yamizmi? Ayting nomerni. 95lik 95lik 007 007 74 04 74 04. Ismingiz? Sardor. Sardor. Sardor aka. Ha, Gulistonda. Guliston, Chuqursoy. Bo'ladi, so'raganlarga qo'yaveraman. Ha, qo'y bor, yana qo'y bor. Bundan tashqari qo'ylari ham bor ekan. Murojaat qiladi sizga, xudo xohlasa qiziqqanlar chiqadi. Atrofda bo'lsa qilib beraveraman. Mayli, barakasini bersin aka. Nima olib keldingiz? Nimaga? Oldingizmi aka buni? Qanchadan oldingiz? 33 dan. 3 million 300 dan. Ha, qo'ydan narxi. Erkakmi bu? Sizdami? Qo'y olmaysizmi? Necha oylik? 4 oylik. 4 oylik qo'zilar. 3 million 300 ming so'mdan sotiladi. Bu yoqda hayda mana yo'lakdan. Press bo'lyapti. Aka, oldingizmi buni? Ketgani yaxshida nima bo'lsa ham. Kim oldi? Ha, bu aka. Qancha aka? Qancha oldingiz buni? Ko'rdan oldim. 4 million so'mdan oldingiz, a? To'rtdan bo'ldimi? 3 million 300 dan oldingiz. O'zlar ham jonon qo'zaydi. Yaxshi ekan, a? 4 milliondan bo'libdi, narigilar 3 million 300 ming so'mdan bo'libdi. Oldidagi uchta. Ha, oldidagi 3 ta, 4 ta. Qo'zilar endi urg'ochi qo'ylarga o'tamiz, keyin katta qo'chqorlarga o'tamiz. Yo'q, hormang aka. Charchamayapsizlarmi? Ishlaringiz yaxshimi? Qancha deyapsiz ekan bular? Aka, bular 15 million, 15 million 300 qilyapti aka. Uchta to'p. Ha, bir joyda-da, uchalasi. Uchalasining bolasi bormi? Bu. Yo'q, bular to'p aka, bular yana bola aka, mana bolasi. 14 million qilyapti bular aka. 7 milliondan. Shunda bular 5 milliondan bo'lyapti. To'g'ri. Qochmagan hali. Qochgan bular. Qochganmi? Qayerda mol? 7 million qilyapti aka. Sharob Rashidov, Bayovut tumani Sharob Rashidov. Qancha bo'lsa beraverasiz bularni? 15,5 bo'lsa odiysiz. 15,5, 500 mingga talashyapti. Ha, Yaxshi, yaxshi aka sotyapsiz. Yaxshilikka xudo xohlasa. Mayli, barakasini bersin. Bitta bo'raniki bari aka. Sotish niyati yo'q edi. Yaxshi, toza qo'ylar ekan, a? Toza qo'ylar ekan. Telefon nomeri aytamizmi? Yo'q, sotamiz. Sotasiz, xudo xohlasa. Dehqonmiz-ku biz, dehqonmiz. Soting. Xudo xohlasa soting. Oshig'i men qo'rqim men. Rozi bo'lsang ber. Beganaman 150 moral. Erta bir ko'r. Ko'chada ko'rsang Aytavering. abralik qilamiz. Hojatni chiqaramiz. Ber. Yil qilganda 50 ming so'm arzon sal. Qancha qilyapsiz? 3 million so'm. Qisir qo'yib mana. Buni 3 million qilyapsiz. O'zingiz qancha deyapsiz aka bu? 32 bering deydi. O'zi kelib qolibsiz-ku. Kep qil. Ha, bering aka, yaxshi bo'pti-ku. Kerakmas. 32 qani bering, bo'lib ketdi. 200 ming so'm talashyapsiz bu o'rtalaringizda. 32 qani bering, bo'ldi deyapman men. Endi o'tgan savdo o'tib ketdi aka endi. Yo'q, bering. Bir yaxshi niyatda olayotgandir aka endi. Bering. Qo'y qilishga olyapman. Bering. Yaxshi qo'y aka o'zing. Bering. Savdoyingiz bersin. Mana tog'ani qo'chqorini to'laylik. Qo'chqor emas. Ha, urg'ochimidi? Ha, va bo'g'oz qo'y ekan. Necha yosh bu? Hali birinchi qorin bu. Ha, birinchi qorin qo'zi. Qayerda qo'yi? Bayovut. Bayovut. Uchinchi Bayovut. Uchinchi Bayovutniki. Birinchi tug'ishi. Bo'g'oz. 3 oylik. 3 oylik. Ha, sal qolib xudo xohlasa qizil bo'ladi. 5 kunda tug'adi. Savdoyingiz bersin aka. Ko'ryapman, berganmi o'zim o'rtalasini aka. Kerak emas akam, ber. Qancha qilyapti? Buni bir joydami? Bitta o'zini. Qancha deyapsiz aka o'zingiz? 5 berib boqing deyapman aka. O'tib beraman. Ha, o'tib bering, yaxshi bo'lib qolibdi o'zi. Chiroyli bo'lib qolibdi. Ko'ryapman, bozor qilib. Ha, bering o'zi. Yaxshi, charchamaysiz. Ikki burchaga qancha? Ikki burchaga. Aka, qancha deyapsiz buni? Bular bir ikkita qismi bor-da. Qancha deyapsiz? 6,5 qilyapti. 6,5 qilyapti. Bunisi qisir bunisi. Bu qochmagan hali. 3,5 qilyapti. Berganingiz yo'q buni. Qancha deyapsiz? 4 kami bor deydi. 4 kam bor. Kechki ekan. Bu Sal kechikroq. o'zi qo'chqorday bo'libdi o'zi ham, ha? Ha, O'zi emas. mana shunday qisir bo'lsa hozir aka. O, qo'chqordan qimmatda u. Nimalari zo'r. Necha oylik bo'ldi dedingiz? Yangida hali bir oy 2 oylik. Haligi zo'r qo'y ekan. Endi Siz ham ko'rsating. Uchinchi qor. Uchinchi qor. Qancha bo'lsa beraverasiz? 8 kami bor deyapsiz. 8 kam bor deyapsiz. 6,5 qilyapti. Ha, buni o'zinimi? 7dan sal oshsa berib beramiz. 7dan oshsa beraverasiz. Ha, savdoyingizni bersin aka. O'zi ham qo'chqorday bo'libdi ekan. Og'a odam yutqazmas ekanda. Dumbalarni olib qo'yib olib qo'ydi. Aka qancha deyapsiz ekan buni? 15 million qildim aka. To'rtalasida 15 million. Siz qaramang. Men aka To'rttasi 15 million so'm. men aytib Qanchadan tushyapti shunda? Men sizga yorildi. Yorildingiz, rahmat. Ochiq ekansiz. Men ochiq ochiqman aka. Men ham sizga aytyapman ochiq. O'sha narsaga injilmang. Men qidiraman shu pulni. E, baraka topamiz. Siz aka kontratiga ham qilmang, ustini ham qilganim yo'q. Bitta pachka pulni oling tamom aka, 15 million so'm. Aka, Mayda pul bermayman aka, yirik pul beraman. Dilshodsiz aka, bering. Xo'p, qo'chqorlarni o'tamiz endi, qo'chqorlar. Aka sizdanmi? Kimdan ekan bular? Egasi yo'q ekan. Qancha deyapsiz? 5 bering aka. 5 bering. Ikkalasiga. Bitta o'zi. Bu kimniki? 5 deyapti ekan mana qo'chqor. Kami bor mana sizga. Necha yosh bu? Yosh 2 yashar. Ikkita tishi borda. Xudo xohlasa shuni olamiz aka. Hozir yetsin. Ko'ring mana. Berib yuboray sizga. Bunga chiqaryapsiz YouTube'ga. Assalomu alaykum. Kimdan ekan? Qancha deyapsiz? Nechi puldan qildi? 4dan. 4dan. 4dan qilyapti ekan hammasini. Nechta qo'y bor bu yerda? 8ta, 9ta. 9ta ekan. Hammasi qo'chqor a? Qayerda qo'y? Var yemeyim. Samarqand. Samarqandniki. Dehqonchilik, xudo xohlasa. Qancha bo'lsa beraverasiz? Qiziqqanlar bo'lsa. 300dan bo'lsa bir joyda bor. 4 300 000 bo'lsa beraverasiz. Zastavka, pastavka Hammasi. hammasi bor. 12 viloyatga dastavkasi bor. 12 viloyatga dastavkasi bor. Bundan tashqari yana bor, ha, uyda ham. Bu yoqda meniki aka. Nomer qo'yamizmi aka? Qani? Nomer qo'yamiz. Bir katta odamlar. Nechi puldan mana shu? Kanalimiz. Telefon nomer qo'yamizmi? Qo'ymang ekan. 77lik 205 205 87 09. 87 09 ismi. Beshalasi bir joyda qancha? Lochinbek. Lochinbek degan yigitga telefon qilasizlar. Bo'ladigan joyini. Bozor qancha qildi? Maylimi, bu yer o'rtada yo'q bunaqa. Yo'q. Qilolmaydi-da bozor falan. O'ting, o'ting. Bering, qanchadan berasiz? Qani? 3,5dan beraman. Men 3 400 000, 3 300 000 so'm. Qo'shib beryapti 3,5. O'zini olgan, buni olmaydi, buni olgan. Bo'ladi. Ko'rsatda reklama qilsin. Beshovi bir joyda olasiz. Bo'ladimi? Oh. Qancha deyapsiz ekan aka buni? Ikkalasini 5 dan deyapmiz, kami bor. 5 dan deyapsiz. 10 million so'm. Kami Qancha bor. qilyapti hozir? Ikkalasini 9, 8, 8 shut qilyapti. 9. 4,5 million so'mdan qilyapti. 4,5 million, 8, 8 shut qilyapti bozor. Sovda shunday bo'lyapti. Qo'zi hali mana tishi. Qo'zi qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqor hali. Yem yeb turgan. Qayerda qo'ylar? Kirib chiqib yurgan qo'y. Surxondaryoniki, asli kelgani Surxondaryo qo'ziligida keldi. 3 oy, 4 oy bo'lib kelgan ekan. Sotyapmiz endi. Surxondaryodan 3 oy, 4 oy oldin olib kelgan. Olib kelganmiz, qo'ziligida olib kelib turib, olib o'zimiz uyda kirib chiqib yurgan qo'y. Bitta joyda turmagan. Kirib chiqib yurgan qo'y faqat. Ha, bo'ldi. Yana bormi qo'ylaringiz? Ha, bor ekan. Yana uni qiladigan bo'lsa, sizga qiziqqanlar telefon qiladi. Bor, Telefon tagi nomeri bor. bersangiz agar. 95lik. 95lik. 727 727 34 44. 34 44. Ismingiz? Otabek. Otabek ismlari. Tagi bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana, savdoyingizni bersin aka. Xo'p aka. Sultan, Sultan Nuriddin. Xat xat. Ko'ring aka, ko'ring. Qancha deyapsizlar? Xohlasa endi boshladik. Obuna bo'lib qo'yaverasiz. Uchalasiz. Ya sizda bu yog'i отдельно. Qancha deyapsiz? Ikkalasini demak. Halol chorva savdosi kanaliga. 12 bering. 12 million so'm deyapsiz. Ikkitani 6 million so'mda. Qayerda qo'yi? Bayot. Telefon nomer. Ketib sotib tashlaysiz, ha? Savdoyingizni bersin. Yaxshi bo'ladi. Ana qo'chqor. Qo'chqor. Qancha deyapsiz, og'a, bular? 9 million deyapmiz. 9 million deyapsiz. Necha yoshda bu? Qancha? Ha? Qancha qilyapsiz? 7 million 200. 7 million 200. 7 million 200 ming so'm qilyapsiz. Qancha bo'lsa beraverasiz? 8ga yaqin bo'lsa. 8 ga yaqin bo'lsa beraverasiz. 8 ga emas, to'g'ri? 8 ga yaqin bo'lsa beraverasiz. Bayot qo'y. Bular ham sizdan, ha? Mana. Qancha deyapsiz buni? 4,5 deyapmiz buni. Buni 4,5 deyapsiz. 4 bo'lsa beraverasiz. 4 bo'lsa beraveradi. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Telefon nomeri bera olasizmi? 33lik 33lik 713 713 17 22. 17 22. Ismingiz? 7 Ha, 12 17 27. 27. Ismingiz? Alloh. Olloyor aka. Olloyor aka, savdoyingizni bersin. Rahmat. Aka, qancha deyapsiz endi buni? 10 million deyapmiz. 10 million deyapsiz. Qancha qilyapti o'zi? Bozor har xil, 8 ham qilyapti. 8 ham qilyapti. Qancha bo'lsa beraverasiz? Masalan, 8,5 9lar atrofida bo'lsa beraveramiz. 8,5 9 atrofida. Ha, 8,5 9 atrofida bo'lsa beraveradi. Yoshi katta qo'chqor. Uncha зотка ham normal menimcha. Горбоносчалari ham чётко ekan. Qo'chqor idealli qo'chqor. Idealli qo'chqor. O'zimiz zot oldik. 50 ta qo'yimiz bor, zot oldik. Undan keyin boqib, ancha anavi bo'lib qoldi. Yetib qoldi. Bo'yi necha metr bor? Bo'yi. Bo'yi 90 baland. 90 baland, ha. 90 dan tepasiga ko'raverasizlar. Nomer qo'yamizmi? Nomer qo'yamiz. Nomer endi boyagi hozir sotilib qolsa endi anavi qilamiz. Ha. Xaridori aylanib yuribdi. Shunday. Xudo xolasa barakasini bersin, yaxshi. Rahmat. Ketib qoladi. 10 million so'rayapti. Sog'a hormang. Chiroyli qo'chqorlarni shu tursiz. Aziz, yaxshimi? Qancha deyapsiz ekan bular? 10 million. 10 million deyapsiz. Salom. Savdo qilyaptimi? Buni 7,5 qildi, qo'chqorliqqa deb qilyapti. Зотка deb 7,5 million so'm qilyapti buni. O'zi ham chiroyli ekan. Necha yoshda bular? Bu 4 yashar bo'ldi. 4 yashar. Chorig'i bo'lib qoldi. Chori qo'chqor. Tushun, ha, ko'rsatib qo'ying. Rahmat. Buni qancha deyapsiz? Qildi. Uni 82. U panji. Panji. 1 yosh katta. Chori panji. Qancha bo'lsa beraverasiz keyin. Ha? Qancha bo'lsa beraverasiz bundan. Kelishgan joyingizni aytavering. 8,5 qilsa buni beraman. 8,5 bo'lsa beraverasiz. Buni. Buni 7,5 dan oshmayapti. Ha, savdoyingizni bersin aka. Telefon nomer qo'yamizmi? Men telefon ishlatmayman. Ishlatmaysiz? Mayli aka. Savdoyingizni bersin a. Maydan nechi pul olyapsiz? 15 million 400. 5 ta. 5 million 100 dan. Yaxshi, barakasini bersin, zo'r ekan. 18 ikkalasimi? 9danmi? Bebola sigirlar. 8 million bo'ldimi? 8 million bo'pti. Aka qancha bo'ldi? 8,5. 8,5. Uni tutib o'tirma. Tutib o'tirma. Men aytyapman, o'zim aytib turaman. 8 million 300. 8 million 300 ming. Qancha bo'libdi ekan aka bu? 12 million. Ha. Chiroylicha ekan. Qancha bo'ldi bu? Qo'yaveraman, vaqt ketaveradi. Assalomu alaykum aka. Qancha bo'libdi aka? Qancha? 13 million 700. Ikkitasi 13 million 700. Har bittasi 13 million 700 danmi? Hayron bo'ldim o zaman. Necha pul bo'ldi aka bu sarig'imiz? 10 million. Aka qancha bo'ldi? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi o'zi? Necha pul bo'pti bu? 13,5. Novvoschamiz qancha bo'ldi? 14 bo'pti. Aka novvosimiz qancha bo'ldi? 13 million 600 dedi. Qancha bo'ldi bular? 16-larimiz qancha bo'ldi? 14 million. 7 milliondan bo'pti. Qancha bo'ldi aka? Nima degani? Qora qancha bo'ldi aka? 11,5 bo'pti. Qancha bo'ldi aka? Aka, qancha bo'pti? 10 bo'pti. Sigirimiz, o'lajinchamiz ajoyib. Bu sigirimiz 23 bo'pti. Barakasini bersin. Aka, sigirimiz qancha bo'ldi? 20,5? Ha, barakasini bersin. Yana bola ekan. O'najinchamiz qancha bo'ldi aka? Ikkitani bir joyga oldim. Ha, 16 ga. 16 ga oldi. Ikkitasini. Barakasini bersin. Mana bu yerga. Ha. Aka qancha bo'ldi? 9,5 bo'pti. Aka, Qancha bo'ldi u? 17 bo'pti. Bo'g'oz ekan. Yetti oylik bo'g'oz ekan. Aka qancha bo'pti bu? 12 million bo'pti sigirimiz. Bo'g'oz ekan, o. Aka qancha bo'ldi bu? 11,5 bo'pti mana. Harakasini bersin. Sigirimiz. Aka o'najincha qancha bo'ldi? Qaytibdi. Qancha qilishdi o'zi? Nomer qo'yamiz, xola. Ey, to'xtaydi. Xohlasangiz nomer qo'yib beramiz. Qanchadan qaytdi aka? 90lik. 90lik. 83 dan qaytdi, 90lik. 926 926 94 98. 94 98. Qancha bo'lsa beraverasiz? Qo'shilsa ketadi. Qo'shilsa ketar ekan, mana murojaat qilaverasizlar. Halo chora savdosi ekan akajon. Qancha bo'ldi? 71 bo'pti. Ha, barakasini bersin. Qancha? 10 million 200 bo'pti. Bunisi qancha bo'ldi aka, olamiz? Bilmas ekanlar. Aka bu qacha qancha bo'ldi? Eshitmadi. Ha? Aytmadi. Aka bu qamiz qancha bo'pti? Egasi orqada olib chiqish bor. Ha, yaxshi. Joyi bor ekan. Hayda. Aka qancha bo'ldi bu yana bolasi? 22. 22 bo'pti. Barakasini bersin. Aka qancha bo'ldi novvoschamiz? 16 bo'pti. Barakasini bersin. Aka novvoscha qancha bo'ldi? 17 bo'pti. Necha bo'libdi? 17 deydimi? Aka qancha bo'ldi bu? 13,5 bo'pti. Aka qancha bo'ldi? Tanisham. 83 bo'pti. 8 million 300 ming. Aka qancha bo'ldi bu? 12 million bo'pti. 12 million. Aka novvosimiz qancha bo'ldi? Qayta qanchadan qaytdi aka? 28 dan qaytdi. Xohlasiz nomerlaringizni qo'yib beramiz. YouTube kanalimiz bor. Halol chorva savdosi kanali aka. Sog' bo'ling. Uka qancha bo'pti bu? Ha uka. Qancha? 18 98 bo'pti. Qancha bo'ldi aka? 12 bo'pti. Nima bichmayman, nima? Umuman bichmayman. Bu qancha bo'ldi? Ha? Qancha bo'pti aka? 26,5 bo'pti mana bu qamiz. Voy, nima katta pul beryapsiz? 35 ming bering, bo'ldi. Beryapsiz. 100 ming degan chiqib ketdi. Qancha bo'ldi yana bolasiga? Qancha bo'ldi? 10,5? Aka qancha bo'ldi bular? Aka qancha bo'ldi? Aniq emas-da hali. Qanday aniq emas? Qancha bo'ldi? 500 ming foyda berdim. Ha, 500 ming foyda Xudo insof berdi. beradi, to'g'risini aytsam. Ha, qanchadan bu dedi narxini bittasini? Narxini ayting-da. Olgan narxini. Ikkitasi 71 dan bo'pti. Ikkitasi 71 dan. Bittasi 67,5 bo'pti. Bittasi 67,5. Men shunisiga 500 ming berdim. Shuni ustiga 500 berasiz. Shunda 72 dan bittasi Bilmayman. 72. Tushunmay qoldim nima. 73 dan bo'pti-da. Ha. Qancha bo'pti aka bu? 6,5. Qancha bo'ldi bular aka? 86 ga 83. 86 ga 83. Sog' bo'ling. Qancha bo'ldi aka bu? 15 bo'pti. Haydang endi o'rnak yuring. Aka qancha bo'pti? 18,5 bo'pti. Ena bolamiz qancha bo'ldi akajon? 24 bo'ldi. Assalomu alaykum akajon. 24 bo'pti. 24 ga. Akajon qanchadan bo'pti aka bular? Qanchadan bo'pti aka bular? 12. 13,5 12,5 bo'pti. 85. Va qancha bo'pti? Qancha bo'pti aka? 82. 82 bo'pti. Joy. Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 35 bo'ldi. 7 dan. Qancha bo'ldi aka? 35 million bo'pti 5 tasi 7 dan. Qancha bo'pti? 17 bo'pti. Qancha bo'ldi bu? 25 bo'pti bu. Yana bola, ha. Bolasi bor ana. Yana bola. 25 bo'pti. Qancha bo'ldi aka? 24 200 bo'pti sherigi bilan. Mana bugun Bayot tumani Ko'nchi bozorida bozorimiz tugadi. Xudo xohlasa mehnatlarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Reklama xizmatlarimiz ham bor. Murojaat uchun telefonlarimiz 99lik 821 88 08. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar. Salom.